oldingi darsimizda matritsalarning assotsiativlik xossasini isbotlagan bo'lsak bugungi darsimizda matritsalarning distributivlik xossasini isbotlaymiz bizga uchta matritsa berilgan bo'lsin birinchisi a matritsa keyin b c matritsalar berilgan bo'lsin bu yerda b va c matritsalarning o'lchamlari teng bo'lsin va ikkalasini ham keling m ga n matritsa bo'lsin deb olaman a matritsamizning o'lchami esa keling k ga n bo'lsin mana bunday o'lchamda berilgan bo'lsin endi men mana бу ифоданы карайман яни а матрицанинг б ва с матрицалар йиғиндисига айнан кўпайтмасини endi biz keling yozib olamiz b matritsamizni men ustun vektorlar yordamida yozib olaman ya'ni b matritsamiz teng bo'ladi mana bunday ko'rinishda işte, birinchi ustun vektori b bir bo'lsin ikkinchi ustun vektori b ikki va hokazo xuddi shunday b n vektorlardan iborat bo'lsin bu mos ravishda b matritsamizning ustun vektorlari xuddi shunday s matritsamizni yozib oladigan bo'lsam s matritsamiz teng bo'lsin mana bu harfga mos ravishda s bir vektor s ikki vektor va hokazo s n vektor bo'lsin bu esa bizda c matritsamizning ustun vektorlari endi bizda e'tibor qiladigan bo'lsak mana bu qo'shish amali ya'ni b va c matritsalarning qo'shilgani degani mana bu mos ustun vektorlarning bir biriga yig'indisidan hosil bo'lgan matritsamiz ya'ni yozadigan bo'lsam a matritsa qavs ichida shunday matritsaki b va s matritsalarning yig'indisi bu degani b bir vektor qo'shilgan s bir vektor bu birinchi ustunga yoziladi ikkinchisiga esa b ikki vektor qo'shilgan s ikki vektor va hokazo xuddi shunday mana bunda alohida keling ajratib qo'yaman bu degani alohida alohida ustun vektorlar degani xuddi shunday yozadigan bo'lsak oxirgisida bn qo'shilgan cn n bo'ladi demak b n vektor qo'shilgan s n vektor bu aynan bizda b va s matritsalar yig'indisidan hosil bo'lgan mana bu matritsa endi biz matritsani matritsaga ko'paytirish amalini eslaymiz ta'rifga yuzlanadigan bo'lsak mana bu a matritsani mana bu hosil bo'lgan matritsaga ko'paytmasi degani bizda aynan mana bunday ko'rinishdagi matritsa ya'ni a matritsani birinchi ustun vektorga ko'paytirib aynan birinchi ustunga yozaman a matritsa ko'paytirilgan b 1 vektor qo'shilgan C1 vektor ko'rinishda bo'ladi ikkinchisiga esa xuddi shu a matritsamizni faqatgina b 2 vektor qo'shilgan C2 vektor mana shunday yozadigan bo'lsam a matritsaning oxirida BN vektor qo'shilgan CN vektor ko'rinishda bo'lib qoladi demak bizda hosil bo'lgan mana bu matritsamiz aynan mana bu matritsaga teng bu ham o'z navbatida tengki endi bizda mana bu a matritsani ikkita vektor yig'indisiga ko'paytmasi distributivlik xossasiga ega ya'ni a matritsani b bir vektoriga ko'paytmasi qo'shilgan a matritsani c bir vektoriga ko'paytmasi bu xossani bilmadim isbotlab berdimmi yoki yo'qmi lekin o'zingiz harakat qilib ko'rishingiz mumkin judayam judayam oddiy bizda a matritsani biror bir vektorga ko'paytirishni o'rgangan edik o'sha qoidadan o'zingiz harakat qilib ko'rsangiz juda ham oddiy demak yoza olaman men a matritsaning b bir vektorga ko'paytmasi qo'shilgan a, a matritsaning s bir vektoriga ko'paytmasi va aynan mana bu birinchi ustunda turadigan vektorimiz bo'ladi ikkinchisi esa xuddi shunday a, a matritsaning b ikki vektorga ko'paytmasi qo'shilgan a ning s ikki vektorga ko'paytmasi mana shunday davom etaman va oxirgi ustun vektorimiz bizda a ko'paytirilgan b n bo'ladi va qo'shilgan a ko'paytirilgan s n ko'rinishda bo'lib qoladi demak bizda bu hosil bo'lgan matritsamiz buni men ikkita matritsani yig'indisi ko'rinishida yozib olaman ya'ni mana bu hadlarga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz b bir hadlar qatnashgan buni bitta matritsa mana bu hadlarni esa ikkinchi matritsa qilib yozib olaman demak bizda birinchi ustun vektori aynan a b birga teng bo'lgan birinchi matritsamiz ikkinchisi a b ikki va hokazo a b n ko'rinishdagi ustun vektorlari shu ko'rinishda bo'lgan birinchi matritsamiz qo'shilgan ikkinchi matritsamiz esa mana bu a s bir vektor a s iki. ikki vektori va hokazo a s n vektordan hosil bo'lgan matritsamiz haqiqatan ham bu matritsalarni qo'shib ko'radigan bo'lsangiz mana bu mos ustun vektorlar qo'shiladi va aynan mana bu matritsamiz hosil bo'ladi demak bu matritsamizni biz mana bu ikkita matritsani yig'indisi ko'rinishida yozishimiz mumkin ekan bu esa bizga nimaga teng bo'lib qoldi mana bu matritsamiz bizda ta'rifga ko'ra a va b matritsalarining ko'paytmasi ya'ni a va b matritsalarini ko'paytiradigan bo'lsangiz haqiqatdan ham b matritsani ustun vektorlari b bir b ikki bnlar bo'lganligi uchun ham aynan mana bunday ko'rinishga kelib qoladi mana bunisi esa bizda aynan a matritsaning s matritsaga ko'paytmasi demak bizda dastlab mana bunday ko'rinishda bo'lgan matritsamiz mana bu ikkita matritsani yig'indisiga teng bo'lib qoldi buni yozadigan bo'lsam a qavs ichida b matritsa qo'shilgan s teng bo'ldi bizda aynan a b qo'shilgan a s ga bu esa o'zimiz bilgan sonlarning distributivli xossasiga o'xshagan matritsalarning distributivli xossasi lekin bizda matritsalarning kommutativ xossasi yo'q shuning uchun ham mana bu a va b plyus s matritsalarini joyni almashtiradigan bo'lsak ya'ni b qo'shilgan c matritsani a ga ko'paytiradigan bo'lsam mana bunga teng bo'ladi deb aytaolmayman shuning uchun ham keling buni alohida hisoblab ko'ramiz nimaga teng ekanligini demak mana buni yozadigan bo'lsak b matritsa qo'shilgan c matritsani a matritsaga ko'paytmasi degani a matritsani keling ustun vektorlari yordamida yozib olaman a matritsaning ustun vektorlari aynan a bir vektor a ikki vektor va hokazo a n vektor ko'rinishda bo'lsin demak bizda mana bu teng bo'ladi endi keling shu o'rinda bir narsani eslatib o'taman ya'ni b va c matritsalarni yig'indisini a matritsaga ko'paytirish mumkinmi yoki yo'qmi haqiqatdan ham bu ikkala matritsani ko'paytira olishim uchun ular mana buning ustun vektorlari soni buning satr vektorlari soniga teng bo'lishi kerak edi oldingisida ko'radigan bo'lsak mana bu yerda mana bu yerda b va s matritsalar mga en o'lchamda edi ularni yig'indisi ham bizda mga n matritsa bo'ladi ya'ni o'lchamlari mga n hosil bo'ladi a matritsamiz esa kga n o'lchamda k ga olcham m o'lchamda haqiqatdan ham bularni ko'paytirish mumkin chunki mana bu yerdagi m bilan mana bu yerdagi m bir biriga teng shuning uchun ham ularni ko'paytirish mumkin endi mana bunga e'tibor qaratadigan bo'lsak b va s matritsalarning yig'indisi bizda mga n o'lchamda bo'lyapti a matritsamiz esa k ga m o'lchamda ikkalasini ko'paytira olishimiz uchun mana bu ifodalar bər bir biriga teng bo'lishi kerak shuning uchun ham keling mana bu matritsani aniqlangan bo'lishi uchun ham biz n teng k bo'lgan holni qaraymiz ya'ni bular ikkalasi bir biriga teng bo'lgandagina biz b va s matritsalarini yig'indisini a matritga ko'paytirishimiz mumkin bo'ladi mana bu ifodani hisoblaydigan bo'lsak mana bu matritsani bu matritsaga ko'paytmasi degani yangi bir matritsa bu esa mana bu b qo'shilgan s matritsaning birinchi ustun vektoriga ko'paytmasi ya'ni b qo'shilgan s matritsaning a bir vektoriga ko'paytmasi ikkinchisi esa aynan shu b qo'shilgan s ning a ikki vektorga ko'paytmasi va hokazo b qo'shilgan c matritsaning a n vektorga ko'paytmasi mana shu matritsa hosil bo'ldi endi biz yana matritsalarni vektorga ko'paytirishda distributivlik xossasidan foydalanamiz va buni yoza olamanki aynan b matritsaning a bir vektoriga ko'paytmasi qo'shilgan c matritsaning a bir vektoriga ko'paytmasi bu teng bo'lar ekan bizda b matritsa ko'paytirilgan a bir vektor qo'shilgan s matritsa ko'paytirilgan a bir vektor ikkinchisi xuddi shunday b ning a ikkiga ko'paytmasi qo'shilgan s ning a ikkiga ko'paytmasi va hokazo b ko'paytirilgan a n vektor qo'shilgan s ko'paytirlgan a n vektor bizda mana bu katta matritsa hosil bo'ldi xuddi yuqoridagidek ishni qilamiz ya'ni buni ikkita matritsa yig'indisi ko'rinishida yozib olamiz birinchi matritsamizning hadlari aynan mana bu mana bu va mana bular bo'ladigan bo'lsa ikkinchi matritsamizning hadlari esa mana bular bo'lib qoladi mana bu mana bu ya'ni s hadlar qatnashgan s matritsa qatnashgan hadlar bu teng bo'lar ekan bizda mana bu matritsa b matritsaning a bir vektoriga ko'paytmasi b matritsaning a ikki vektoriga ko'paytmasi va hokazo b matritsaning a n vektoriga ko'paytmasi qo'shilgan ikkinchi matritsamiz esa aynan mana bu hadlari bo'lgan s matritsaning a bir vektoriga ko'paytmasi s matritsaning a ikki vektoriga va hokazo s ning a ga ko'paytmasidan hosil bo'lgan mana bu ikkala matritsaning yig'indisi ko'rinishida tasvirladik endi ahamiyat beradigan bo'lsangiz mana bu matritsa bizda aynan b matritsaning a matritsaga ko'paytmasi mana bunisi esa s ning aynan a ga ko'paytmasini berar ekan bu dastlab bizda mana bu b qo'shilgan s ning ya'ni mana bu yerga yozib olaman b qo'shilgan s ning aynan mana bu a ga ko'paytmasi a matritsaga ko'paytmasi bizda mana bu ikkala matritsaning yig'indisi ya'ni b matritsa qo'shilgan b ko'paytirlgan a matritsa qo'shilgan s ko'paytirlgan a matritsa

demak yuqoridagi bilan taqqoslaydigan bo'lsak biz mana buni topmoqchi edik bu esa bizda teng bo'lar ekan b ko'paytirilgan a qo'shilgan s ko'paytirilgan ga demak bizda haqiqatdan ham e'tibor qiladigan bo'lsangiz tartibi muhim ekan ya'ni mana bu ikkalasi bir biriga teng emas ya'ni a b bizga b ga teng bo'lmaydi har doim ham a s har doim ham s ga teng bo'lmaydi mana buni ko'paytiradigan bo'lsak a agar orqa tomonda turgan bo'lsa mana bu ko'paytmada ham orqa tomonda turishi kerak ekan oldinda turgan bo'lsa manabu, kopayet, manabu, albatta oldinda turishi kerak ekan